Og'a, Ha, Shiroki, nima gap? Man qo'shiq aytchakman, tez o'zakman. Zo'r-ku. U uchun shashishim kerak. Akamdan maslahat olamiz, yetdik. Akam, yosh vaqtimdan qo'shiqchi bo'lishni orzu etgan. Qo'shiqchi bo'laman deb 30 yil Yandex haydadi. Hov, Yandex? Ishqilibdan qo'shiqchi bo'laman deb 4 yil konservatoriyani elidan semish yasatdi. 5 yil bizning hayotimizdan yo'qolib ketdi. Mashhur bo'lib ketdi deb o'yladik. Мошенник bo'lib qaytib keldi. Lekin zo'r maslahatlarni beradi. Yuri. Aka. Ha, durbin kalla, nima gap? Shiroki artist bo'lsak, uni uchun ishlatishi kerak. Mani eshitishi kerak. Bolam, Ha, aka. o'tiray. Sen ne o'tirasan? Artist odam odamlardan ajralib turishi kerak. Самое главный sana yurishni o'rganishing kerak. Birinchi o'rinda ovoz emasmi axir? Borsan open budget ovoz berkka. O'tirsan bir. Sen ne o'tiraverasan troningdan? Sana yurishni o'rgatamiz. Seni artist etaman. Ya sen artistlar. Yuri. Artist odam hammadan ajralib turishi kerak. Eng keyin ko'tarilishing kerak. Ustingda sportga bormi, shortikning farqi yo'q. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? To'y shondom ekan. Shundatib yuri. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. To'shanda bot turibmikan? Qar so'rab bilgan devorlar o'xshaydi bu. Bundan artist chiqmaydi. Men yuraveraymi? To'xtama aka uyinggacha. Yo, чисто низкий, высокий, холодильник, караоке, баллонlar широкий.